بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: فلا عدوان إلا على الظالمين. ومن واقع الشعور بالمسؤولية الدينية والأخلاقية والإنسانية والوطنية. Tezkor xabar. Yaman rasman Isroilga urush e'lon qildi. Saudiya Arabistoni bosqinchi Isroilni esa himoya qilmoqchi. Aziz yurtdoshlar, sizlar uchun ajoyib yangilik. Endilikda siz Jack kompaniyasining O'zbekistondagi rasmiy dilleri, Chain Motors kompaniyasidan B kategoriyaga mo'ljallangan 9 o'rindiqli Jack M3 va Jack M4, shuningdek D kategoriyali 11 o'rindiqli Jack M4 avtomobillarini xarid qilishingiz mumkin. Bundan tashqari Jack kompaniyasining sedan va crossover mashinalari ham sotuvda mavjud. Batafsil quyidagi raqamlar orqali ma'lumot olishingiz mumkin. Tezkor xabar. Yaman husuylari Isroilga qarshi urush e'lon qildi. Kecha 31 oktyabr kuni Yamandagi Ansor Alloh harakati Isroilga rasmiy urush e'lon qildi. Tegishli bayonot husuylar rasmiy vakili Yahyo Sari Anunning X ijtimoiy tarmog'ida e'lon qilindi. Qurolli kuchlarimiz Isroildagi turli nishonlarga kuchli ballistik va qanotli raketalar, shuningdek ko'p sonli uchuvchisiz samolyotlarni uchirdi. Biz Isroil tajovuzi to'xtamaguncha raketalar va dronlardan foydalangan holda yaxshiroq hujumlar uyushtirishda davom etamiz, degan general. Yahyo Sari husuylarning hozirgi harakatlari Falastindagi mazlumlarni qo'llab-quvvatlash maqsadida amalga oshirilgan 3-chi operatsiya ekanini da'vo qilgan. Isroil mudofaa kuchlari matbuot xizmati ham mamlakat janubidagi Eilat hududida uchuvchisiz samolyot bostirib kirgani va sirenalar yangraganini ma'lum qilgan. Keyinchalik Kan radiosi dron Yamandan uchirilgani va Qizil dengiz osmonida urib tushirilganini xabar qilgan. Saudiya Arabistoni bosqinchi Isroilni himoya qilmoqchi. Saudiya Arabistoni Isroilni tashqi hujumlardan himoya qilish uchun mamlakatda AQSh havo mudofaa tizimlarini joylashtirishga ruxsat berdi. Bu haqda Saudiya Arabistoni mudofaa vaziri ma'lum qildi. Tomonlar yaqin sharqdagi vaziyatni, Yamandan Isroil tomon uchirilgan raketalar, Saudiya Arabistoni hududi orqali uchib o'tayotgani sababli qirollikda qo'shimcha havo mudofaa tizimlarini joylashtirish masalalarini muhokama qildi, deyiladi xabarda.